Amerika. Bu sehrli diyorga sayohat qilish va yoki u yerda istiqomat qilish har bir insonning orzusi desak adashmaymiz. Turli xil dunyoqarash, xilma-xil millat va elatlar vakillari tinch-totuv yashaydi bu yerda. Kinofilmlar, ommaviy axborot vositalari orqali qudratli mamlakat haqida eshitganmiz. Amerika Qo'shma Shtatlari Davlat Departamenti tomonidan qo'llab-quvvatlangan dastur asosida sizlarga bugungi ko'rsatuvimiz orqali Nabijon Tog'ayev haqida hikoya qilamiz. Nabijon Tog'ayev asli Surxondaryo viloyatidan. U maktabni tamomlagach, Toshkentdagi Jahon iqtisodiyoti va diplomatiya universitetida bakalavrlik maqomini olishga erishdi. Muvaffaqiyatlari samarasi o'laroq 2016-yildan buyon Amerika Qo'shma Shtatlarining George Washington universitetida tahsil olmoqda. Uning asosiy yo'nalishi qimmatli qog'ozlarni o'rganish va analiz qilish. Shu bilan birgalikda u qo'shimcha tarzda kompaniyalarda yillar davomida yig'ilgan hisob-kitoblar va raqamlar orqali kompaniya strategiyasi va kelajagi haqida ilmiy tahlil qila olish mutaxassisligini ham o'zlashtirmoqda. Bu esa mamlakatimizda ehtiyoj katta bo'lgan sohalardan. Nabijonni universitet hovlisida suhbatga tortdik. George Washington universitetida o'qish, ayniqsa magistraturalar uchun juda intensiv hisoblanadi. Hozirgi kunda men 5 ta fan olib o'qiyapman va har semestrda 5 yoki 4 ta fan olib o'qiladi. Bir kunda ajratiladigan, ta'limga ajratadigan vaqtimiz menimcha juda farq qiladi. Ya'ni xalqaro student bo'lganligimiz uchun eng kamida 6-8 soat davomida eng kamida yoki undan ham ko'proq, endi til barierasi borligiga qarab vaqt sarflashingiz kerak bo'ladi bir kunlik darsni o'zlashtirish uchun. Ya'ni agar buni varaqlarga o'tkazadigan bo'lsak, bir fandan deyarli taxminan kuniga 250-300 varaq o'qishingiz kerak bo'ladi. Va o'shani o'qib, analiz qilib, ya'ni summary deyiladi. Qisqacha o'z tushunchangizga ega bo'lishingiz kerak bo'ladi. Qimmatli qog'ozlar bozorini o'rganyapman va kelajakda O'zbekistonga xudo xolisa borganimizda asosan shu sohalarda faoliyatimni olib bormoqchiman. Hozirgi kunda bir nechta investitsion banklar O'zbekistonga qiziqishini bildirgan. Yaqinda yaxshi xabar bo'ldi. Ya'ni reyting agentstvalari bor. Fitch degan reyting agentstvasi O'zbekistondagi bir necha banklarni tan olib, ular bilan operatsiyalar olib borishligi mumkinligi haqida o'z xulosasini berishdi. Bundan kelib xulosa qilib aytadigan bo'lsak, O'zbekistonda ham investitsion sohalarida, ya'ni bank, investitsion banklarning faoliyati kelajakda rivojlanishi kutilmoqda. Endi meni qiziqishim asosan o'sha qimmatli qog'ozlar yoki investitsiyalar bo'lganligi uchun xudo xolisa mana shu yo'nalishda faoliyatimni o'qish bitirgandan keyin davom ettirmoqchiman. Ekran orqali bizlarni tomosha qilib turgan yoshlarimizning aksariyati chet ellarda o'qishni va mamlakatimizga qaytib, o'zi egallagan sohani rivojlantirishni istaydi. Nabijon misolida xorijda o'qish, bu orzuga erishish uchun nimalarga e'tibor berish kerakligi haqida so'radik. Amerikada o'qishga topshirish ko'proq vaqt talab qiladi. Ya'ni agar 2016-yilda o'qishga qabul qilingan bo'lsam, men bunga tayyorgarlikni 2012-yillarda taxminan boshlaganman. Ya'ni universitetlar 4 yil davomida. Endi deyarli o'sha paytlarda resurslar ham kam bo'lganligi uchun birinchi qilgan ishim GMAT deyiladi. GMAT topshirganman. GMAT bu matematika va ingliz tilidan bo'lgan imtihon. GMATdan yetarli ball olingandan keyin o'zi GMATning maksimal ball 800 hisoblanadi. Menda 700 bo'lgan. 700 ball olingandan keyin GMATda 700 ball qaysi universitetlarga to'g'ri kelishligini o'rganib chiqqanman. Bularda birinchi tuzgan ro'yxatimda Georgetown universiteti bor edi. Undan keyingi universitet George Washington universiteti va shu bilan birgalikda Maryland Smith Business School deyiladi, o'sha bor edi va eng oxirgi variantim American University. Ya'ni hech qaysi qabul qilmaganda ham American universiteti qabul qilishiga ko'zim yetib turgandi. Chunki ularda o'rtacha GMAT balli 620 650 atrofida edi. Menda 700 bo'lganligi uchun bu universitetlarga kirish imkoniyatim bor edi. Endi ko'pchilik orzu qilgan yetakchi universitetlar bor. Ya'ni birinchi, ikkinchi o'rinda turadigan Ivy League deyiladi. O'sha universitetlarga ham topshirsam bo'ladi, lekin olgan GMAT balim ularga nisbatan kamlik qilganligi uchun men o'sha quyidagi 4 ta universitet tanlaganman. Endi GMATni topshirib bo'lgandan keyin undan keyingi nimadan bittasi application essay deyiladi. Ya'ni siz motivatsion insho yozishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni nimaga mana shu universitetga kelmoqchisiz? Bu universitetni sizni faoliyatingizga qanaqa kelajakda foydasi bor va hozirgi kunda universitetga qaysi jihatdan
to'g'ri kela olishligingiz haqida insho yozishingiz kerak bo'ladi. Bu insho 750 ta so'zdan iborat edi. Insho yozgandan keyin ariza topshirasiz va inshoda arizada insho, ariza va ikkita tavsifnoma bo'lishi kerak bo'ladi. Bittasi professordan va bittasi ishlab turgan joyingizdan. Bularning ustiga jimat balingizni qo'shib ba'zi universitetlar IELTS so'raydi, ba'zilar so'ramaydi. Meni holatimda universitet IELTS so'ragan. IELTS topshirganman va mana shu hammasini bitta paket sifatida topshirib yuborganman. Bu 2015-yilni noyabr oylariga to'g'ri keladi, birinchi paket yuborganimda. Keyinchalik fevral oyida universitetdan menga chiqishdi va siz bilan intervyu bo'ladi degan ma'noda. Birinchi Georgetown universitetidan intervyudan o'tdim, keyinchalik Smith Business School'dan intervyudan o'tdim va uchinchi bo'lib George Washington universitetidan intervyu bo'ldi. Amerika universitetida to'g'ridan-to'g'ri qabul qilishdi. Ya'ni intervyusiz ham to'g'ri kelasan degan ma'noda. Va birinchi universitet Georgetown universitetiga qabul qilinganimda scholarship berishmadi, faqat qabul qilib pulini to'lab o'qisang bo'ladi deyishdi. Smith Business School'ga kelganda undan o'ta olmagan ekanman ba'zi sabablarga ko'ra. Balkim intervyuda o'zimni yaxshi tomondan ko'rsata olmagandirman, balkim. Va George Washington universiteti 3-chi universitet 100%lik stipend, ya'ni scholarship bilan xat bilan martni o'rtalarida taxminan chiqishdi. Bu xush xabarni keyin oilam bilan birgalikda baham ko'rib, Amerika bilan George Washington o'rtasida taxminan reytingda 10-15 pog'ona farq qilganligi uchun Amerika universitetidan ko'ra George Washington universitetini tanladim va shu xush xabarni oila bilan yuqorida aytib o'tganimdek bo'lishib, keyin tayyorgarlikni ko'rishni boshladim. O'zbekistondagi talabalarga maslahatlarim, birinchisi, agar chet elda o'qish niyati, jumladan Amerikada o'qish niyati bo'lsa, avvalambor universitetni, ya'ni kelayotgan universitetlarni yaxshi o'rgansin. Qaysi universitetga kelayotganligini va o'sha universitet o'sha talabaga qaysi tomondan to'g'ri kelishligini. Ya'ni hamma universitetlar har xil yo'nalish bo'yicha yaxshi, kuchli. Masalan, Harvard universitetida yoki Harvard universitetida ko'pincha huquqshunoslik bilan mashhur. Universitetni yaxshi o'rganish kerak va o'zini qobiliyatlarini yaxshi o'rganish kerak. Shu ikkovini bir joyda moslashgan joyda, menimcha stipendiya olish, ya'ni scholarship olish ehtimoli juda oshadi. O'qish bitirgandan keyin hozirgi universitetimizga yetakchi kompaniyalardan ish takliflari bilan, ya'ni job offer deyiladi, ish taklif bilan kelgan nimalar, kompaniyalar bor. O'shalardan hozirgi kunda bir nechta intervyulardan o'tib turibmiz. O'zimizga ma'qulini yoki ular o'zlari tanlashadi qaysi kandidat ularga ma'qulini. Endi odatda strategiya qanaqa? Bitta talabada 2-3 ta job offer bo'ladi va bittasini eng ma'qulini tanlaydi. Xuddi shunaqa jarayondan o'tib, men ham 2018-yilda may oyida xudo xolisi ish topib, Amerikada 1-2 yil, balkim 3-4 yil tajriba oshirib, O'zbekistonga borib, yurtimizga borib, yurtimiz rivojiga hozirgi prezidentimiz Shavkat Miromonovich ni olib borayotgan islohotlarida yordamchi bo'lish, ko'makdosh bo'lish, albatta bu niyatimiz ham bor. Har bir ota-ona o'z farzandining kelajakda yutuqlarga erishishi va ularning baxtu iqbolini ko'rishni istaydi. O'zi hayoti davomida erishmaganlariga farzandlari erishishini istaydi. Ismoil aka Tog'ayev Nabijonning padari buzurgvori. U ham poytaxtga o'g'lining o'qishlari va ishlari bilan yaqindan tanishgani, uni ko'rgani kelgan. Ismoil akani suhbatga tortdik. Bir hafta bo'ldi Washington shahriga kelganimga. O'g'limiz Nabijon Tog'ayevning izidan o'qishini ko'rganlik kelganman. O'g'limiz George Washington nomidagi universitetda magistratura yo'nalishini bu yil nasib bo'lsa tugallash kerak. Tugallashdan oldin bir xabar olib kelaylik, o'g'limizni o'qishlarini ko'rib kelaylik deb kelganmiz. Bu albatta ota-onalar uchun faxr hissi tug'diradigan bir holat. O'g'limni o'qiyotgan joylarini ko'rib, bibliotekalarga bordim. O'qish joylarini ko'rdim, yashash sharoitlarini ko'rib, o'g'limning erishgan yutuqlarini ko'rib juda faxrlandim. O'g'limiz o'zi yoshligidan juda tirishqoq bo'lgan edi. Maktabda o'qib yurgan paytlardanoq shu ertalab soat 7 da biz ishga ketadigan bo'lsak, u kishi repetitorlardan kelib turgan bo'lardi. Chunki u soat 5 da yo 4 da turib ketgan bo'lardi. Buning men o'ylaymanki, bu muvaffaqiyatlarning hammasining orqasida mehnat yotibdi. Uning albatta uning shaxsiy mehnati yotibdi. Kitob o'qishga bo'lgan hissiyotni, kitob o'qishga bo'lgan muhabbatni biz albatta o'zimiz oilada tug'dirganmiz. Men o'zim ham kitob o'qishni juda yaxshi ko'rgan inson bo'lganim uchun hatto bu narsa otamizdan o'tgan desak ham bo'ladi. Otamiz ham 80 yoshga yaqinlashlariga qaramasdan qo'llaridan kitobni, qo'llaridan
gazeta jurnallarini qo'ymasdilar. Agar iqtidorli bo'lsa bola, harakatchan bo'lsa bola, unga albatta ota-onalar o'qishiga yordam berish kerak. E'tibor qaratish kerak. Bunga nafaqat ota-onalar, menimcha jamoatchilik ham o'zining bir ulushini qo'shish kerak deyman. Chunki jamiyatimizda imkoniyati bor ota-onalardan ko'ra imkoniyati bor ishbilarmonlar, imkoniyati bor insonlar, shu o'zining yordamini ayamaydigan insonlar juda ko'pchilikni tashkil qiladi. Ular ham shu ixtiyorli bolalarni yaqinda hurmatli prezidentimiz Shavkat Miromonovich aytganlaridek, chet ellarda, u kishi aytdilarki, chet ellarda o'qitib bolalarni, ixtiyorli bolalarni o'qitaylik. Ular kelib ertaga o'zimizni vatanimizga xizmat qiladi degan fikrlarini ham aytib o'tdilar. Ayniqsa u kishining shu kitob o'qish haqidagi fikrlari bizning jon dilimizga kelib tushgandek bo'ldi-da. Chunki bizning dilimizdagi gaplarni aytdilar. Chunki kitob o'qish baribir insonni o'zgartiradi. Ayni kunlarda xorijda ta'lim olayotgan o'zbekistonlik talabalar soni minglabni tashkil etadi. Bugun Amerika Qo'shma Shtatlarining Washington poytaxtidan hikoya qilgan Nabijon Tog'ayevdek iqtidorli yoshlarimiz yaqin kelajakda vatanimizga qaytib, albatta mamlakatimizning rivojiga o'zlarining ulkan hissalarini qo'shishiga ishonamiz.